Мустабит тузум даврида юртымыз азатлиги учун 100 миңдан артық ватандашымыз қатағанге очыраген. Оларнин қанчасы халқ душманы дие шафқатсызларча отып ташланген. Яна қанчасы сургун қылынып, азап уқубатларге дучар етілген. Ойлалары парокенде болып, мол-мүлкілері тартып алынген. Бу мутхиш джинайеттен мамаларымыз, аналарымыз хам аман қалмаген. Қанчадан қанча бейва айоллар, балалар етім қалген. Бүгін Ташкент шахар сутыда оларның номларыны оқылаш, рухларыны мангу, нынчылик, хатыржамлик бахш етіш үчін джинай іш қайта көріп чықылмақты. Президент Шавкет Мирзиевнің 2020 жыл 8 октябрьдегі қатыған құрбанларының мирасының елді чықып орғаныш, балар қатирасыға бәдейләштірішке дайыр қошынчы чара тәдбірлер тоғыстығы фармашық әсусан, Алисуб бинасты 6 январ күні мұстабит сәвет тізімі дәвірді қатыған құрбаны болген, ва қазіргі күнге қадар оқланмаген 120 нафар шахсқа айып, жинайет ішлері қорып чықылды. Хсусан келтірілген протестлер қанағатландырылген ва жинайет процессуал кодексінің 83 моддасыға асусан, джама 120 нафар шахс оқланды. Шу аснада адолат қарар тапты. 30 йыл мобайында юзеге чықмай келген хақиқат тәнтәне қалды. Bugun oqlanayotgan insonlarni 43 kishilik bu Buxoro amirining kuyovi, amakilari, dodxolar, eng yirik ulamolar va eng yirik o'sha amirning yonida bo'lgan insonlar. Aksar 43 kishini ham shunday. Bularni bahona qilib, endi qiziq masalasi agar ular amirning odamlari bo'lsa, o'sha yosh buxoroliklar, ya'ni Fayzulla Xo'jayev hukumatining munosabati qanday bo'lgan? Balki Fayzulla Xo'jayevning o'zi qatag'on qilgandir demoqchi degan savol bo'lishi mumkin. Aksar qismi ularning xuddi jadid qadim muammosi bor-ku. Fayzulla Xo'jayev bo'ladimi, boshqa yosh jadidlardan kam Buxoroni sevmagan va ularning o'rtasida ham dushmanona munosabat yo'q edi. Fayzulla Xo'jayev o'sha Fitrat bo'ladi eng amir bilan birga tarbiya ko'rgan, eng badavlat oilalarning farzandlari. Shu ma'noda bularning aksari do'st bo'lgan va 20 yilda Fayzulla Xo'jayev amir chekingandan keyin Ostonaqul Qushbegiga, ya'ni amirning bu nimasi bo'ladi, bosh vaziri bo'ladi. Uning ikkita farzandiga ham, Muhammad Amin Dodxoga ham, Muhammad Solih Dodxoga ham, barcha o'sha beklarning hammasiga mansab berdi. Ya'ni ular dushman emas edi. Ularni kim dushman sifatida yo'q qildi? Bu sho'ro tuzumi. Ya'ni sho'ro tuzumiga o'zi bilan aql bilan nima qiladigan yoki bo'lmasa Buxoroni, demak, kommunistik Buxoroyi, qanaqadir bir proletar Buxorosi bo'lishini istamaydigan odamlarning ekanligini anglagach, ularni turli yo'l bilan bari bo'xton bilan mana sudda shu narsa qayd etishdi, advokat ham ularga hech qanday bu yerda jinoyat alomati yo'q dedi. Birorta jinoyat. Vaholanki ularning avlodi qirib tashlandi. Bugun bir kishini biz topib olib kela olmaymiz. Tasavvur qilyapsizmi? Shunday katta xonadonlardan 100 yil o'tib biron odamni topolmaslikning o'zi fojiani qandayligini anglatadi. Keyingisiga bir 300 kishi atrofida o'ylab turibman. Bobomni qismatlaridan bundan xabardor bo'lganman. Mana Oysha buvim mana bular bobom bilan birga juft halollari. Oysha buvim juda ham o'qimishli odam bo'lganlar. Inshaalloh aytardilar, Oysha buvimdan men fransuz tilini o'rgandim. Oysha buvimdan sprechen Sie Deutsch, nemis tilini o'rgandim. Oilada fransuz tilida gaplashishardi. O'zbek oilasi. Mana bizning davrimizda mana bu shuda o'qiganman. Bizlar men endi millatchilik qilmoqchi emasman, ishoninglar. Millatchilik qilmoqchi emasman. Lekin bizga nima deb o'rgatishgan? O'zbek qaloq, o'zbek qashshoq, o'zbek bilimsiz. Vaholanki unaqa emas u. Haqiqatan unaqa emas ko'p olajonlar, unaqa emas. Hech qachon o'zbek qashshoq bo'lmagan. Eng kambag'al o'zbekni uyida, burchagida qo'yib arab turgan. Shoda-shoda uzum osilib turgan. Har bitta mahallada bitta tegirmon bo'lgan, uni bo'lgan o'zini. Uni ham hali biz oliy naf un bo'lgan. Bir-biriga ahil bo'lgan devorlar bo'lmagan umuman qo'shnilarda. Ishoninglar, men mahallamni juda yaxshi ko'raman. 48 yildan beri qurilgan Bodomzor tarafda turaman. O'zbeklar juda ham bir-biriga ittifoq, bir-biriga nima. Mana endi shunday bobom, shunday ziyoli bobom madrasalarda o'qiganlar, o'zlarini o'sha davrda o'zalarining bobolarini madrasalari bo'lgan Ishonqulov Doho degan bobolarini o'z shaxsiy madrasalari bo'lgan. Shu madrasada tahsil topganlar. Shu madrasada 18 yil ishlaganlar. 30-yil san nima qoriga o'tlari.
uzrimni so'rayman. Вот сейчас ничего я звала до мамы, нема. Хозяр охтандал улеем. Кары блям, ёш гидан были манака болишкен, якын болишкен. Мунавар кары, мунавар кары. Кеген нема блям, якын да болгалды. Садрдин шараф кодей. Бухамас бумы созлардан язвоям ман. Маз 2 кун алды мэнге телефон кылышты де. Кылышкен дам бар, худда бар, экзам гетаергелли екі көрген де. Бутын халиге китабланы кодардым, бумдан қоген китаб. Бугундан мен араб тилини ҳам ўргандим, араб алифбосини ҳам ўргандим. Шунда зиёли ўзимизни ўзбек, ўзимизни ўзбек оила. Қаранг, француз тилини билишарди оилада. Нима немис тилини билишарди. Араб тили булар учун анака хотто бали ўзбек ҳозир рус тилини билганди. Мен шуларни билишардим. Бобом жуда зиёли бўлганлар. Бобом ниҳоятда нима қилишди? Хурлашди. Хурлашди. 30 кейин сан нимага Мунавар қорини яқин одамсан деб қатаған қиварди. Воҳаланки илм деб, юртим деб билим берган, ўқитувчиларга сабоқ берган, мадрасаларда дарс берган одамни халқим деган одамни наҳотки ҳақ душмани қилса, қани бу ўша даврдаги ҳақиқат? Қани? Зоирлар орзу қилганмисизлар? Вой, мен орзу қилганмиз. Қачон шу оқланади? Айнан ҳозир бугундек қонуний оқланади. Қуро оғизда эмас. Москвада бу оқланиш 3 марта бўлди. Қозоқистонда 2 марта бўлди. Ана бизда энди 1 марта. Birinchi marta bu oqlanish. 30 yil bo'ldi ham mustaqillik bo'lganimizga. Yashasin hozirgi prezidentimiz. Yashasin hozirgi nimamiz, sistemamiz. Mana ishlaganman, Xudoga shukr, 2 marta millioner pensionerman. Hozirgi tuzum tuzuv bo'lgani uchun. Mana bu bobomiz nima deganlar? Mana bobom haqida. Bizga sizni izim-izimiz kerak emas. Sotsializm, kommunizm, valiyat kerak emas bizga. Biz o'zimiz tabiiy holda qanday rivojlangan bo'lsak, shunday rivojlanamiz. Bizga bosim o'tkazib, o'zingni izmingni nima qilmagin? Izm degan социализм, коммунизм. Бізге нұқыл ұқытылар дейу бар дойын. Коммунизмді яшесілерді, бақа қозы. Оғалайки, енді милләтшілі тәм қылмақ жымаз бар. Ақырғы байтлада, өзіман рус сыныфта оқыған ма, русшеда оқыған ма. Ақырғы байты, хақиқаттан, бола жолда, сілі, яш сілі, білейлі. Ақырғы мәтті, немеге қарамын, русқы, водка, русқы, білейм, русқы, хлеб, хамасы русқы боп кетті. Бу натуры де. Бу жуда натуры. Мана, масалан, Америкада 2 йил яшадым, навара бақтым. Миссури штатыда, Канзаста. Отты ям 52 штат бар. Хар бите штатта озыны конституциясы бар. Озыны кануны бар. Чумасылар ма? Бір-біріген мақылын мина. Зият бермейді. Хазыр хусам мысыз? Мана, девары изем ап кепсіз. Тарихи адалат қарар топкемді. Канчалик авладлаги еткіз бақтысыз? Миндан мен шүкір. Жүтті ям хурсам ма, хазыр. Хақиқатан оқланып чықпылар. Хақиқатан юзуза яру. Буй көрмәділі бұны, мәсәлі. Мен әрсізді мән бұғым көрмәділі. Опаларым көрмәді, мәні әкелерім көрмәді. Бұланы мәні дәдәм көрмәділі, отам, Умар бей. Укелерім Усман бей көрмәді, мен әрсізді мән. Мәні тағым бір нәсәні етіп өтей, бұғанға тәліқлей. Қарен, өші пайты, шүнче адоватсызли бұған пайтыды, шүнче хорлилі бұған пайты, бұғанға нізбатан. Нема қылып тәшәді, қатағам қылып тәшәді. Шүнге қарамасын, бұланы фарзантлары Умар бей, яни мана отам, бұланы фарзантлары Усман бей, амакім. 41-45 елді, ұрыш пайтты, қызмат қыберішті, ұрышке барышты. Мана атығы, ман медалларнем, овалгерман, отамы медалларым. Мана Ниязбеков Умар бей. Маша медальдары Ниязбеков Умар бей урушып айтты, хақиқи әлі ішлегерлер. Қақраман болып ішлегерлер. Бұнақы медальдан төртті бар. Битасын қыдырып-қыдырып таптым. Амаким Усман бей. Үч-үчі болгерлер. Балашовкада үч-үчілі мәйтапыны бітқызып, ұлы урушта еуіп кеткерлер. Қарей, мана отамы құрлады, бұл союз. Мана отамы қатыған қылды. Шүнге қарамастан, ватарынге қызмат қыламанды. Жоқ, ішті ақауке, яғни битасы отам болса, битасы амаким қызмат қылды. 2020 yil 8-oktyabrda muhtaram prezidentimizni 55-98 farmoyishlari chiqdi. Mustamlakachilik davri qurbonlari xotirasini abadiylashtirish va xotirasini doir qo'shimcha chora-tadbirlar to'g'risidagi va buni natijasida ilmiy ishchi guruhlar tuzildi va ilmiy ishchi guruhlarni olib
borgan sa'y harakatlari natijasida mana hozirgi kunda O'zbekistonimizda 14 ta xotira kitobi yaratildi. Chunki biz bilardikki, o'sha 1900 mashum 37-yildan to 53-yillarga yilgacha bo'lgan davrda 100 ming odam qatag'onga uchragan deyilardi va 13 ming kishi otib tashlandi deb. Mana bu 55-98 farmoyish bo'yicha biz nafaqat 37-38 yillar katta qirg'in yoki paxta ishi davrlari yoki 40-50 yillardagi qatag'onlar, balki o'sha Chor Rossiyasini bosib olgandan boshlab, o'sha 1860 yildan to 91 yilgacha bo'lgan davr bo'yicha ilmiy tadqiqotlarini amalga oshirdik. Va mana shu 55-98 farmoyishda ko'rsatib qo'yilgan 10-chi bandida olib borilgan ilmiy tadqiqotlar natijasida oqlanmay qolgan, deylik, o'sha bizani vatandoshlarimizni xotirasini tiklash, ularni huquq nomini tiklash to'g'risida fikrlar bildirilgan edi. Buni natijasida mana shu bultur 2021 yil 25 avgustda mustaqilligimiz arafasida 115 kishi oqlandi. Ya'ni bularning ichida o'sha ma'lum va mashhur bo'lgan Nosirxon To'ra, Kamolxon To'ra umuman birgalikda otilgan, mahv etilgan 92 kishi. Va doimo bizni mana shu xalqimizga bosqinchi tavqinlarni yopishtirib kelardi. Shu vatan ravnaqi uchun, yurt ozodligi uchun qatnashgan qarshilik harakatlaridagi yigitlarimiz bosmachilar deyilardi. Mana birinchi marotaba Ibrohim Laqay Cho'qaboyev oqlandi o'zining 16-ta qo'rboshchisi bilan. Mana bugun qaraylarki 8-6 yanvar 2022 yili, yana yilni yaxshi boshlayapmiz. Mana shu vatan ravnaqi uchun, yurt ozodligi uchun jon fido qilgan davlat arboblari, adabiyot, san'at namoyandalari, hatto oddiy siymolargacha hozir mana biz olib borgan tadqiqotlarimiz natijasida hali oqlanmay qolgan, hali reabilitatsiya qilinmagan deylik, ko'plab bizani vatandoshlarimizni nomlarini topyapmiz. Bizga hozir mana yuzlab xatlar kelyapti Shahidlar xotirasi jamoat fondiga, Qatag'on qurbonlari xotirasi davlat muzeyiga va olib borgan mana shu sa'y harakatlarimiz natijasida mana biz topdik 120 ta odam hali oqlanmagan ekan. Mana shuning uchun biz Vazirlar Mahkamasi huzuridagi Qatag'on qurbonlari xotirasi davlat muzeyi ariza bilan Respublika prokuraturasiga murojaat qildik, Oliy sudga murojaat qildik. Mana e'tibordan qoldirmamasdan ba'zi mana tarixiy haqiqat, haqiqatda mana adolat hukm surayotgan ekan mamlakatimizda, mana bularni pok nomlari oqlanyapti. Chunki bularni nafaqat o'zi bular masalan deylik, Qatag'on bo'ldi, ularni avlodlari, qarindosh urug'lari, ota-onalari, farzandlari, yot unsurlar deb vatan xoinlarini deylik oilasi deb qanchadan qancha xorlik, zorliklarga bular majbur bo'ldi bular. Surgunlarga duchor qilindi bular. O'sha Shimoliy Kavkaz, Shimoliy Ukraina, Qozog'istonning sharoiti og'ir hududlariga, Sibirlarga mana shunday insonlarni mana bugun pok nomlari tiklanyapti. Mana masalan deylik, bulardan biri deylik eng mana ko'zga ko'ringan mana shu davrlarda muftilardan biri bo'lgan Sharifxo'jayev ham nomi bugun mana ushbu Oliy sudimizda nomi oqlandi. Sababi bu inson o'sha 1917 yildayoq Turkistonda deylik o'sha revolyutsiyalar kezib yurgan paytlarda o'sha fevral burjua demokratik inqilobi davrlaridayoq Sho'ro Islomiya jamiyatini tuzgan. Endiki gun O'rta Osiyoda birinchi turk adami Markaziyat federalist firqasini tuzishda boshqosh bo'lgan odam. Turkiston muxtoriyati tuzilgan paytda uni prezidiumining raisi bo'lgan va uni mustaqil davlat bo'lib qolishi uchun jonini fido qilgan mana insonlarni pok nomi ya mana Sharifxo'jayevning nomi tiklanyapti. Bunaqalarning nomini men hozir sanaydigan bo'lsam mana 120 ta xudo xolasa mana O'zbekiston tarix kanali orqali bir brifing qilmoqchimiz. Mana shu har bir qatag'on qilingan insonlarni deylik o'sha nomlarini aytib, ular nima sababdan qamalgan, qanday mana oqlandi. Chunki mana ularni biz Oliy sudda ham o'sha prokuraturada ham ko'rib chiqilgan paytda na ularni bir dalil ashyolar yo'q, bir-birimdan bog'lanmagan dalillar, na obyekti, na subyekti bor. Tushunyapsizmi yo'q? Shuning uchun ham mana bugun haqiqat qaror topdi mamlakatimizda. Mana bu insonlarni pok nomlari tiklandi. Ularning qancha avlodlari bor? Ularni hozir hammasi oynay jahon orqali ko'rib turibdi. Mana ommaviy axborot vositalari orqali bu gaplar masalan deylik bütün e'lon qilinyapti. Albatta bular hammasi bizni vatandan, bizning hukumatimizdan albatta rozi bo'ladilar degan umiddaman.